Assalomu alaykum. Xodimlar boshqarish haqida gaplashamiz. Xodimlar boshqarishda muammolardan bittasi bu xodimlarning ishga kech qolishi. Biz o'ylaymizki, xodim nimaga kech qolamiz deb o'ylaymiz. Disiplinasi yo'q, o'zini-o'zi boshqara olmaydi deb o'ylaymiz. Lekin o'sha xodim, doim ishga kech qoladigan xodim samolyotga nimaga hech qachon kech qolmaydi? Poyezdga nimaga hech qachon kech qolmaydi? Demak, kech qolishning sababi bu disiplina emas. Kech qolishning sababi bu motivatsiya. Bu xodimni ichidagi motivatsiyasini topib, o'sha kalqini topishimiz kerak. Shu kabi savollarni 7-may kuni Toshkentda Turin universitetida xodimni boshqarish treningida yoritamiz va muhokama qilamiz.